Toshkent viloyati o'zining musaffo ob-havosi, go'zal tabiati, quligul bobollari, shirin shakar uzumlari, yoqut rang giloslari bilan yurtimizda o'z o'rniga ega hudud sanaladi. Davlatimiz rahbari viloyatga qilgan tashriflari chog'ida Parkent tumanida 7000 gektar lalmi maydonlar fermer xo'jaliklari va aholiga bo'lib berilib, bu maydonlarda yangi uzumzorlar tashkil etish va 15 mingdan ortiq yangi ish o'rinlari yaratish bo'yicha topshiriq bergan edilar. Shundan kelib chiqqan holda O'zbekiston Respublikasi alkogol va tamaki bozorini tartibga solish hamda Vinochilikni rivojlantirish agentligi, viloyat va tuman hokimliklari tashabbusi bilan qisqa muddatda Parkentni uzumchilik sohasida namunaviy tumanga aylantirish yo'lidagi sa'y-harakatlar boshlab yuborildi. Shu o'rinda mavjud imkoniyatlar haqida ham gapirsak, Parkent tumanida barcha toifa xo'jaliklarida jami 10.4 ming gektar, shundan 2.9 ming gektar xo'raki, 4.7 ming gektar kishmishbob va 2.8 ming gektar sanoatbob tokzorlar mavjud. Shundan aholi xonadonlari va dehqon xo'jaliklarida 1.1 ming gektar, 500 gektar xo'raki va 600 gektar tokzorlar mavjud. Tumandagi mavjud uzumzorlardan 2021 yilda jami 103.3 ming tonna, xo'jaliklarda 83.3 ming tonna va aholi xonadonlarida 20 ming tonna uzum mahsulotlari yetishtirish belgilab olingan. Shuningdek, yetishtirilgan uzum mahsulotlarining 47.5 ming tonnasi eksportga, 34.1 ming tonnasi qayta ishlash korxonalariga, 10.3 ming tonnasi zaxiraga hamda 11.4 ming tonna uzum mahsulotlari ichki bozorga yo'naltirilishi belgilangan. Tumanda 2021 yilda hududlarning ichki imkoniyatlaridan kelib chiqib, jami 4.9 ming gektar tokzorlar barpo etish yuzasidan takliflar berilgan. Yangi tokzorlar barpo etish uchun jami 196.5 milliard so'm, shundan 137.6 milliard so'm o'z mablag'i va 58.9 milliard so'm tijorat banki kreditlaridan talab etilishi hisob-kitob qilinib, manzilli dastur ishlab chiqilgan. Dasturga asosan yangi barpo etiladigan tokzorlarning 2.4 ming gektari bahor mavsumida va 2.9 ming gektari kuz mavsumida barpo etiladi hamda yangi tashkil etiladigan bog'larning 3 ming gektari o'zlashtiriladigan lalma va adir yer maydonlarida eski bog' va tok o'rnida barpo etiladi. Tumanda bugungi kunda 307 ta tashabbuskorlar bilan 3 million 3 ming dona tok ko'chatlariga shartnomalar tuzish ishlari amalga oshirilgan. Tok ko'chatlarini ekish uchun 986 gektar yer maydonlari tayyorlanib, 876 gektar maydonda tok ko'chatlarini ekish ishlari amalga oshirilgan. Aslida ham Parkent tumani mevazorlari, usta bog'bon va sohibkorlari bilan dunyoga mashhur. Ayniqsa bu yerning bola tilini yorar uzumlari dovrug'i 7 qilimga taralgan. Quvonarlisi, keyingi paytlarda tumanda bu boradagi salohiyat va imkoniyatlar yanada oshdi. Chotqol tog' tizmalari etaklaridan qo'nim topgan Parkent tumani markazidan katta yo'l bo'ylab tepaga odimlarkansiz, ikki tomondagi yam-yashil vodiy, Zarkin qishlog'ining ufqqa tutashib ketgan lalmi tokzorlari tarovatidan ko'zingiz qamashadi. Shunday qaqroq maydonlarda yer bag'irlab, ilonizi bo'lib o'sayotgan namli hollarni ko'rib hayratga tushasiz. Tabiatning saxovatiyu dehqonning omilkorligiga lol qolasiz. Istiqlol mahallasining Soy sohili ko'chasida yashovchi Xursand ota Qurbonaliyev 81 yoshni qarshi olganlar. Hali ham tetik va baquvvat. Biz ularga uzoq umr ko'rish sirlarini so'rab yuzlandik. Hayotimda qashabamagan, keyin bu rahmatli to'g'ri yo'l ko'rsatgan. Birovni haqini yemaysan. Davlatga to'g'ri xizmat qilasandim. Kecha kuni mashu suzarda sandal bo'lardi. Sandal o'tirib gaplashib o'tirardik. Bitta ko'zim, bitta mol. Shashi to'g'rilik, birovni haqqi xiyonat qilmasdan mana shu yerga 81 yoshda hozir ketyapman. Mana rezamat. Men ko'rdim rezamat. Mana shu rezamat. Hali bu o'zalar kelib, parkatdan kelib, savdogarlar o'zi 20, 18, 15 dan ko'tarib ketadi. Bittasi boshidan keladida oxirigacha terib olib ketadi. Mana bu yerda hozir kelayotgan yo'limizdan bu yog'i 10 sotiq. Ana bu yerga borsangiz, ana shu chaynaning oldiga borsangiz 200 tup gulosim bor. 100 tup yang'og'im bor. 100 tup olmam bor. Jannat bu yerda hozir ishlamas, ana shu chaylaga borsangiz, shu Avliyobodan kelayotgan suvni shu yerga olib qo'yman. Amerikadan keldi bir jurnalist, mendan 1 yosh katta. Hozir Oxangarondan kelyaptim dedi. Sen bunaqa joylarni umman ko'rmadim dedi. Buni qanday qilib yaratdingiz? Hozir siz oldinga tushsangiz, men orqangizdan deb boraman dedi. O'sha yarimdan o'tgandan keyin sirg'onib ketdi oyog'i. Keyin ishga boraman, keyin yo'q chiqaman, xursand ekanman, keyin perevodchi bo'ldi. Shundan gaplashib o'tirdik. Men hozir o'zi syomka qildim, men hozir borib Amerikada deb buni ko'rsataman. Asl turgan joyim Germaniyada dedi. Amerikada jurnalistman dedi. Qariya chol ancha savol javobi qildi dedi. Har maqamda mabitsga urib qo'yadi. Urib qo'yadi. Shuni o'tirib gaplashib o'tirdik. Uzumchilik juda nozik ish deya suhbatni davom ettiradi otaxon. Bobolar orasida uzum o'zim deydi degan gap yuradi. Bundan bilaveringki, bir bosh uzumni uzishdan avval
bobon uni kamida 3 bor asilab sepagan bo'ladi. Shunda men uni terish kerak. Mana ochildimi? Endi buni aptok urib o'tib, bu katta bo'ladi endi. Keyin bitta nimasi buni ichida maydasi bor. Shu maydasini o'ynab hozir biz boshlaymiz, shuni ichida qachilab olib tashlaymiz. Bu keyin bo'lar katta bo'ladi. Bun bo'lmasa maydasi turaveradi, bu o'zimiz nimasi katta bo'lmaydi. Har 10 kunda dorilaymiz. Dori masal kul tushib ketadi. Yangilab ketadi. Buni keyin uzalab bo'lmaydi. Mehr belashgan. Chaqaloq qanday qota qilasiz? Ana shunday buni qota qilish kerak. Teglari o'tib ko'rdingizmi? O't borun beta. Bir xil joy borsa, o'tmam odam ishi hammasi o'tib otam bosib ketadi. Biz arab o'tdi qolmaydi mana. Bir chakadan toppa tozalab qo'yamiz. Qo'rg'on mahallasida istiqomat qiluvchi Qurbonali Jumanovning ana shu qir adirlar bilan tillashib kelayotganligiga 40 yildan oshdi. Bu yerning mashhur bog'lari gullab yashnashida mehnat singan sohibkor lalmi yerlarda bog'roqlar tiklash tashabbusini birinchilardan bo'lib qo'llab-quvvatladi. O'zi ham 24 sotixli tomorqasidagi ana shunday maydonda tokzor barpo etdi. Tajribali bobondan sorilmaydigan yerda ko'chat ko'kartirish sir asrorlarini so'raganimizda bizning zarkentlik dehqonlar ahd qilsa tomga uzum ekib hosilni bo'g'otning ostidan tortib oladi deya gapni mutoyibadan boshladi. Tojikchasiga zarbi kaland, hosili baland deydi mana. Ketmoni zarbi mana men bitta ham o't yo mana hozir mana. Toyfini ekyapman, rizamatni ham ekib qo'yibman, kishmishi ham bor qora kishmishi, sug'diyona degan ko'chadan ekib qo'yibman. Mana shu xonadonimga kelgan mehmonlar birinchi qiziqib mana shu bog'larga intilib kiradi. Hovlim 24.5 sotiq. O'shandan 2 sotiq gilos, 1.5 sotiq olma, o'rik, qolgan hammasi o'zim zo'r. Mashindan yaxshi daromad olib yuribmiz. Oilamni boqyapti. Mana xudo xolasa yaqinda to'y qilyapman, nevaralarni shaharga chiqaryapman. Yana bir muhim jihat. Parkentning o'ziga xos iqlim sharoitini hisobga olganda, lalmi bog'dorchilik uchun ham nihoyatda istiqbolli sanaladi. Buning tasdig'ini ko'plab fermer va tomorqa yer egalari erishayotgan natijalardan ham ko'rishimiz mumkin. O'tgan yillarda lalmi maydonlardan 100 sentnergacha uzum uzilgan bo'lsa, sug'orilmaydigan yerning har gektardan 10 tonna sara hosil olishga erishildi. Prezidentimizning mana shu tashrifi mobaynida Parkent tumanimizda 10 ming gektarga qo'shimcha 5 ming gektar uzumchilikni tashkil etish to'g'risidagi topshiriqlari shu agentlik tomonidan hammasi amalga oshirildi, yangi bog'lar yaratildi. Hozir biz mana shu miqyosda Zarkent hududining mana shu fermer xo'jaligimizda 3 ming gektardan ko'proq tashkil etilsa agar, shu qatorida mana bu Zarkent hududimizning Ixtisol mahallasida shu tomorqalarga ham ahamiyat katta berilyapti. Tomorqalarda ham tashkil etildi. Eng yaxshi namunali xonadonlardan hisoblanadi. Bu yerda uzumni eng bir yaxshi sortlaridan kishmish, rizamat ota, toyfa degan navlari mavjud. Mana shu uzumni daromadidan turmushi yaxshi aholimizni. To'ylar qilishyapti, mana mashinalarni olishyapti. Tumanimizda agentlik bo'limi bor. O'sha agentlikning maslahati bilan tumanimizda juda ko'p seminarlar tashkil qilinyapti. Mana shu agentlik tomonidan yangi navli uzumlarni yaratishga, kelajakda o'sha daromad bob, chetga eksport bob bo'ladigan uzumlar navlarini yaratishga yoshlarga qiziqish katta bo'lyapti. Bu yil xudo xolasa uzumlar yaxshi. Mana shu uzumlarimizni xudo xolasa mana shu sentyabr oylarida pishiqchilik bo'lgandan keyin mana shu qo'shni davlatlardan Rossiya, Qozog'iston davlatlariga eksportyorlarimiz kelib, joyini o'zida hosilni olib ketishadi. Bundan ko'rinib turibdiki, uzumchilik istiqbollari uchun tumanda yetarlicha imkoniyatlar bor va marralar katta olingan. Dehqonlar tili bilan aytganda hademay asad oyi boshlanadi. Aynan shu davrda uzum hosili bol u sharbatga to'lib rang oladi. Ko'm-ko'k yaproqlar ostidan termilib turgan mana bu hosillar esa rizqimiz butunligi, dasturxonlarimiz fayzi hamda dehqonning topganiga baraka kirayotganligiga ishoradir.